Hozir shunday qilib bostiraman, umuman yuta olmaysan. Mazasi bomba. Bostir. Qayerimizda salla darsga kirmasdan o'yin o'ynab o'tirganinglarni ustozga aytib beramiz. To'xtay. Ey, oyog'ingni artib kirlaring. Biz artganimiz bo'pti. Bu kiramiz, bo'ldi shuni. Moy. Oo, tepganiga. Shahboz sochini ko'rdinglarmi? Kosa qo'yib aylantirib olganga o'xshaydi. Voy, erkin bodring kelib qo'ygan. Sekil ol gaplaring bizga xalaq beryapsanlar. Bu qilsam. Shahboz sochimni tortma. Qara, meniki zo'r. Yo, meniki zo'r-ku mana. Yo'q, Shahbozniki zo'r. Meniki zo'r edi. Meniki zo'r-ku. Hozir yana aylantiraman. Aylandi. Chiqolmading-ku. Men birinchi o'rtaga tushaman, holman tushing. Qizlar, to'xtanglar, biz ham o'ynaylik, sizlarga oyshiy pop beramiz. Juda ham mazali, yesak og'zingni erib ketadi, zo'r. O'zimizda ham bor, rahmat. Bor tashing ter. To'xta, biz ham o'ynaylik. Shahlo, senga tegdi. Tegani yo'q. Yo, tegdi-ku. Tegani yo'q, shuncha odam ko'rdi. Shahlo senga tegdi-ku? Hay, tegdi, boshqa chiqaman. Boshqa yerda o'ynaylik, men chiqib ketdim. Yezimona bo'ldi, ketdik, bo'linglar. Yoshlik sani o'ylamagankan. Ustingni kir qilasan, kuchuklar. Onamla qo'shdik. Uchalang, mollarga bir o't o'rib kel. Aya, men darsim bor. Tamam, sen darsing qil. Xo'p. Onamani ham darsim bor edi. Og'zingni yopib borib molga o't o'rib ketyapman. Osilma. Osilganimi yo'q-ku? To'kma shuni, to'kma. Shu yerda supurgandim hozir, ey. To'kilgani yo'q-ku? Bu. Ana uni ko'p terdik. Mana shu loyi bor ajriqda yeydimi shuni bola? Voy! Mana bu terdi. Men sodib bermadim uni. Aya, ertaga jismon tarbiya darsim bor. Bitta krossovka olib bering. Akang krossovkasiga paxta tiqib kiy. Bu katta. Gapni ko'paytirma, oylik hisob beraman debman seni, kuchuk. Yesam bo'ladimi? Bo'ladi. Hozir uradi, ura qara. Aytma-chi. Men senlarga darsingni qil desam, multfilm ko'rishyapsanmi? Ona erkin ko'radi o'zi. Nima aytgan yo'q. Onajon, siz 8-marta tabriklaymiz. Voy bajam, aynan aytinglar. Hozir sentyabr-ku, nimani sindirdilaring? Erkinga shkafga chiqmasam, u chiqaman dedi o'ziki. Nima sindi? Qizil choynakcha. Kaltak qo'rlar! Ey, hammang kirlaringni olib kelaring. Ona urushmaysiz, men oq ko'ylagim yoqqasi dog' bo'lgan bu. Hech narsa qilmaydi. Hozir aprel parashogga yo'man, top-toza bo'ladi. Kir, dog' hammasi ketadi. Ko'ylagingdan shiq keladi. Toza, arzon, sifatli. Men ehtiyot qilib dorganlaring. Manikiga tegirma. Ha, parazitlar, onangni oyog'ini ostiga keda. Yoshlik sani o'ylamagankan. Katakdan chiqmay yoz katakdan. Tam yo'q-ku. Katakni ichiga harflarni qisib yoz. Sinif bo'lmaydi, sinf bo'ladi, to'g'rilab yoz. Ruchkani tishlama, g'ajima shuni kuchuk. Daftaringni nima ichisiz? Obke qo'lingni. Obke. Voy. Yum. Shuni tiqib yuboraman og'zingga, yum. Ey, tandirni yoq, non yapaman. Bo'ldi, men yoqaman. Men yoqaman. Zo'rgina opta. Rezangda yoqdingmi? Bo'lmasa yonmaydi-da, ona. Ha, ular tintak nonga hidi o'tiradi-ku. Yo'qolmasang yo'qolmayman de. Yo'qolmayman. Yo'qasan. Yo'qa ke. Yo'qasan hozir shuni. Esmeralda. Sola darsing qilganmisan? Ha, qilganmiz. Tur, mollaga qara. Shamollaysan kuchuk. Sovuq emas, iliqroqday bu. Agar kechqurun oyog'im og'ir desalaring, urib o'ldiraman. Sen ham yirtilganmi aka? Ha, ketdik, onamlarga aytamiz, yangi olib beradilar. Davay. Ona patinkam yirtilib, yangisini olib bering. Olganimizga birov bo'lgani yo'q. Shuni ham darrov yedingmi, yemi-ta? Yo, meniki original, buniki aytib yetilgan. Qab original olib bermagansiz-da menga. Muz yirtilmasdi shu. Nima qilsin? Pomidor qoqilari piyositkaga solib, cho'dakka chiqib qo'ylaring. Bo'ldi, xo'p. Yema, orqamda ham ko'zim bor. Baxki men tapilach sho'rqib terib qo'ymaydi-ku. Men qo'lim sasiydi. Ha.
Ko'char. Chiroyli qilib ter. Latofatli bo'l mana. Mishig'ingni qizmi ekan? Darmonni ko'tarmay borib qo'y. Ko'tara olmayman, og'ir bu. Xola, oyimlar bozorga ketdilar, shunga kechgacha sizlarnikida turib turar ekanman. Aylanib ketay qizim, o'zim kelin qilaman. Siz aylanay. Marg'ibani qizi supurgini olib keldi topib. Xo'p. Supurgim olib kelim. Men qidirsam supurgi yeri tagidan bo'lsa ham topilmaydi. Onam uylansam, Xonsoydan uy olib, hammalaringizni olib ketaman shu yoqqa. Ha. Men karatega boraman. Menga bo'ladi. Hozir beraman. Bu senga emas, buni teshib beraymi? Sipaman. Qarama, bu og'ir ekan, buni ber. Ey, qani sanlara qatta yur. Shumg'iyalar bexatga. Yoshlik sana o'ylamagankan. Onam aytgan doktor qizsizmisiz? Ha, manman. Ko'zingizda qorayib ketibdi. Demak, pochkangizda muammo bor. Yuzingizda ham dog'lar bor ekan. Demak, gijjangiz ham bor. Yaqinroq keling-da. Yaqinroq. Ochkingiz tushibdi. Demak, zrengiz ham past sizni. Qo'lingiz qaltirayapti. Asabingiz joyida emas, asabiysiz. Baqbaqangiz ham kattalashib qoldi. Demak, sahringiz ham yo'q emas. Endi men bir narsa deya olmayman. Maslahatlashish kerak, mutaxassis bilan borib ko'rish kerak. Xullas, men sizga tega olmayman, uzr. O'tirib bera gapim bo'lmadi. Men yevro remont ustaman. Nima remont? Mana yuzingni shipaqlab yoqib kelgansan, tagi tozalanmagan, najda qilinmagan, uxlab qolgansan, tapatib turgansan, kelgansan. Mana bu yo'g'i oq, bu yo'g'i qap-qora. Nima degan gap? Bu mas'uliyatsiz bo'lmaydi bunaqa narsa. Mo'ylovdi, qarang mo'ylovdi. Ayt, gazoyrak aparatdan o'lsa bo'ladi buni. Kiprikchan qaranglar, men kraskaga qotgan cho'tkan bundan yaxshi turadi-ku. Xullas, mendan ketgancha egasiga yetgancha qilgansizlar. Bunaqa bo'lmaydi. Men o'ylab ko'rishim kerak. Men o'ylab, sen menga to'g'ri kelmaysan, hayda. Terodim-ku. Men bu bilan baxtli yashayman, Xonsoydan uy olib tumsi piyara qilib yuraman desam? To'xtab turing, gaplashmaylik. Yo'q bo'le, deyonami bu? Yo'q. Chiroyli bo'yanishni o'rganib kelaman. Menga ishim yo'q, sen bilasan. Yo'q, ketaman men, tamom. Yotoqxonadami? Qalaysan? Yana keldingmi? Bo'pti, bunisini ol. Bo'lajak kollektiv ko'ryapsanmi? Kim? Ana ular. Ular kollektiv emas-ku. Ha. Talabay ular. Kontraktga kiradi, tilamchi biladi. Ertaga mandan pul so'raydi. Ishon mandan battar biladi. Shoshmay turma bilan mazgisini qo'qay. To'xta. Voy, qoch. Kechiroz. Yes! O'qishga kirolmayapman. Allo? Azaka? Sovchilarni jo'natib turing. O'qishga kirolmayapman. Men o'qigan qizga uylanaman. Enashga sho'rib elsiz qoladi degan shu biletda. Ha. Ya onasini emsin, yana o'qishga kira olmayapman. 1 yil repetitorga bergan pulim osmonga uchib ketdimi endi? Grantga kirilma, o'qishga kirilma. Rahmat dada. Faqat siz iltimos, o'qishga kelmasligini ham hal qilib bering. Dadang yana nimani hal qilib bersin? Jon-uka o'qishga kirgizib qo'yibdi. Baqa yurgin. Jon-uka, g'aro, o'g'ru sal hisob bilan bo'ldi. Men o'g'limga o'qishga kirsa tekin xo'r, chip o'qib qo'y, otang o'qishga kirgizib qo'yibdi. Bitta og'ardimi shantajchilar, darrov yozishdi bilasan. Shantajlik qilma. Bularda hammasi shantaj. Bular qaysi biri shantaj belli hozir? Sanmi? Kontrakt kirinma. O'ylama, o'zing yordam bermasan, soqqasini bersang. Rostdan bunaqa yo'qsiz, rahmat. Yo'qoling, kontrakt kirdim deyapman sizga. Hangishak, menga hangrama, senga yordam beraman deyapman. Xom, senga bandaligi shundan bersa. Kontrakt. Shuncha kreditim bor payt qana to'layman? To'xta, agadayvachcha. Iltimos faqat o'qishga kirdim demay. Men senga nima deganim, bularni hammasi tilamchi biladi deganmida, mana bu Gaday Ultra Pro Max bor. O'tgan safar xemeram chiqmagan cho'ntagida yana kontraktga o'qishga kirgan bechora bacha. O'zingiz hayotda nimadir eplab qo'ygan insondek tutmang o'zingizni. Menga shallaqlama, mana shu joyda xato gapirding. Hozir men seni kontraktda bazaliyat echib hal qilib qo'yaman. Hurmatli kontraktga kirgan gadayvachalar, berakalash. Bu bazileti gruzin texnologiyasida mutaxassislar ishlab chiqargan. Sariq qopqoqli bazileti limonatini olasanlar. Nima limonatingizni maqtayapsiz? Reklamasini olganmisiz? Mana shu paytgacha nima uchun seni puling bo'lmagan? G'umcha qilib 5 ta oxirigacha hay. QR kodni skanerlab, Telegram botdan ro'yxatda o'tchasan. 20 milliongacha yutib olishing mumkin. 25-avgustdan 15-oktyabrgacha har 10 kunda kamida 10 tadan jami 50 ta g'olib aniqlanadi. 20 million o'p o'zimniki bo'ladi. Sen
Sen tomoq xo'r, sen uyqushi kirganing yo'q-ku. Ye, talabalarga degan joy bormikan? O'zim olaman 20 millionni. Sen kalbachani miyang zerishlayapti. Menga shogirdlikka tushmaysanmi? Да, это аргумент веский. Yaxshi keldinglar, aka. Xush kelibsizlar. O'zimizni biziqimi? O'zimizning rachka. Это же солнышко. Ani dasturxonga qarab o'tiringlar. Yaxshi keldinglarmi? Singlang sizlar keladi deb shirindan shakar ovqatlar qilib qo'ydi. Rosta. Qalay o'xshadimi? Aka, yo'q o'xshamadi. Ketdi. Ey o'la, po'qi ham eplolmaysan. Chiqsa solnishga kedirib borgansiz. G'ing desang o'ldiraman. Choydan ich. Esilardan chiqdim, men pazan dedim-ku, qo'llarim shirin edi. Xo'rozda oldin turardim, xo'rozni uyg'otardim, ha? Ey bitta qataroningdan. Krasotka, встаём. Ertaga erga tegadigan qizni ahvolini qara. Tirab rachka. Ozroq uxlayman men. Adashmayapsizmi seni? Yo'q, albatta. Nega unaqa deysiz? Biram ajoyibsiz, ey. Ha, rostdan ham singlinglar juda ham xushmuomala. Baraka topinglar. Yaxshi tarbiya bergansizlar. Hada, men yoshligimda shunaqa shirin so'z bo'lganman-ku, beozor, mehribon. Nima? Nima? Basharing buzib qo'yaman demasam tushundingmi? Mahallamizga boshqa qaytib. O'zingga bos. Bosmayman, abdini buzaman buni men. Prinsessa, takilza, ayya bo'ladi. Ayya bas. Shaqla urishma, ertaga yerga tegishing bor. Uzra, telefon. Xo'p, Aka, kechgacha hammasini hal qilib beraman. yo-mayo. Mana shundoq qo'lim yuvib kelay. Men ham boraman. Yur aka. Mana. Hammasi dastlabga ko'ryapsanmi? Shaqla ovqat qilishni bilmaydi deganmidim. Dastlabga qilgan. Aka, nima farqi bor? Zato erini ko'nglini olyapti-ku. Dastlabki bo'lsa. Qanaqa ko'p? Menga qara ifloslar. Agar erim bilib qolsa, ikkalangni ham jigaringga sug'urib olaman, tushundingmi? Tushunmadim. Men sizga hozir hammasini tushuntirib beraman. O'zi men bularni hammasini. Va kecha musorlar tashab keldim-ku. Olib ber tashab kelaman. To'xtang, men o'zim sizga yordamlashaman. O'zim ham hayronman. Nimaga eri uni shu paytgacha ketiga tepmadi deb. Senga o'xshagan, a? Aka. Bu sevgi. Men kelyapman. Aka belimga tushdingiz. Solashqa, og'irsiz lekin manchi deyman. Ha, molga o'xshamay o'rganlar. Eshak deb olib eshak minda o'ynashmi? Hammangni eshak qilaman. Men kelishga Nonim ishtaringni sotib olasan. Non kerak emas, menga tort kerak. Mayli, 5 taga beraman. 2 ta pul. Oshmasin. Jumong. Rollarda Il Guk Song, Hye Jin Han, Seng Su Kim, Gvang Ryul Chun. Statsiona, o'qni ber. Xo'p bo'ladi, Jumon. Ot. Men hayumosuman, ko'zimni yumib otaman. men enangni yeraman. Hozir hammangga otaman, tushundingmi? Jumong. Hammangni chumong chiqib yotdi, kap ketib. Uyatmasmi? Mana o'yin o'ynab. Sizlarni chiroyli qilib qilgin, xo'p? Qachaq yo'limdan ey, molga berishim kerak mana uni. Nima buni boshingdagi? Kakras mol mazaqi deydi. Ber. Evatga qay. Hojam, mayillik bilan otaman. O'shaning tegingni. O'tib ketmasin. Joningga ye, nima qilyapsizlar? Ona qizlarim tepada. Olma o'g'irlayapmiz. O'g'irlik yaxshi emas, yuringlar undan ko'ra marojna beraman. Marojna. Akalar marojna berar ekan, ketdi. Ye, onangni ham gurlar. Nima qilyapsizlar, o'g'rivachchalar? Qo'shlik dadam. Yo'llaring boshimga bolaligim ko'raylik, nima bo'lyapti?
bo'lyapti ekan. Choy bilan qaynonasini zaharlagan gunohkor kelin. Ayjon, choy. Boring yo'qoling. Nima, choy bilan zaharlamoqchimidingiz, a? Oyjon, hamma kelin bir xil emas-ku, kino bo'lsa. Kino ham hayotda olinadi. Bar sari qiri, yo'qal. Boshqa kanalga qo'yaychi. Qaynona va kelinni issiq sovuq qilgan haromxo'r qo'shni. Voy, iflos qo'shni-ey. Kelin, to'xtang. Endi kelin, menda ham ayb yo'q. Hammam ana qo'shnida nimadir qilgan ekanda. Endi onamni xafa bo'lmas, kinolar ko'rmasdan bo'lib qolganlar. Mayli, biza ketdik. Bo'pti, boringlar, quyonchalar. Yangiz boshlabdi-yu, qani? Onasidan xotinini ustun ko'rgan noma'qul o'g'il. Ha, xotin quli. Baqaka. Sevishmay o'laring. Sen ishingni yo'qot. Siz oshxonani tilingiz bilan yalab chiqasiz, boshingizda o'tiraman. Bolangiz tez. Ha, oshxonani tozalab bo'lib qoldim. O, mana zo'r bo'lyapti ekanda. Onasiga telefonda qaynonasini yomonlagan iflos kelin. Keling, kim bilan gaplashyapsiz? Oyim bilan. Oyim bilan? Voy, oyingiz bilan meni yomonlayapsiz. Men beting qo'sin seni. Ana endi ham haydayman. Qaytib kelma. Kinolar o'zi hayotdan olinadi degani shu. Ol, yig'ishtirib ol xotiringni. Jon. Pul. Nimaga pul kerak sizga? Labimni gel qilib, yuzimni botoks qilmoqchiman. Tortilib taqoyim, shirin bo'lib qolaman. O, bo'lib. Qayerdan olding bu g'oyani? Instagramda hamma shunaqa qilyapti labini. Nima qilibdi? Hamma shunaqa qilyapti yuzini. Bo'lmasa eri yurib ketyapti shunaqa qizlar bilan. O'rdaylov bo'lib, o'zidan birinchi ishidan labi kirib kelgan qizlar nimasi chiroyli? Haqiqiy erkaklarga tabiiy ayollar yoqadi, tushundingmi? Bor yig'ishtirib unaqa fikrlaringni. Nimaga unda shunaqa degan qizlar bilan yurib ketyapti erkaklar? Unaqa erkaklar ham yo'q emas, bor-ku, lekin haqiqiy erkaklarga haqiqiy ayollar yoqadi, tabiiy ayollar yoqadi. Boshimni og'ritma bunaqa gaplaring bilan. Undan ko'ra pul bermayman deng. Pul beraman, bu narsaga ishlar. Lekin bu fikringga men juda ham qarshiman. Bering. Yo'q, ertaga siz yurib ketsangiz shular bilan. Nima qilaman men yurib ketsangiz? Aytingchi, o'tiraman bitta o'zim Xonsaroyda uyda. Ku sharoit zato uyda, Xonsaroy uyda. Demak, yurib ketmoqchisiz, shunaqami? Yo'q, Xonsaroy deganingga gapiryapman. Bor, yuzingni yuvib chiqqan qanaqa tabiiy chiroyliligini ko'rasan, oynaga qarab. Siz qayerda ham shunaqa deysiz, yuzimni yuvib chiqsam, erkakdan anaqang yo'q. Sal o'zingga qarab yursang bo'lmaydimi? Makiyaj qilish bilmaysan. deysiz. Boshimni qotirma, ovqat qil, qornim ochdi. Nima deganman sizga? Bubble like bosasiz deganmidim? Qara, bu like-ni hozir bekorga bosmadim, mana senga tashlaman qo'yaman. Shu labingni mana shunday botoks qildirsang, qara, qanaqa xuniyligini senga ko'rsatib qo'yapman-da. Men ko'rsatib qo'ymoqchimisiz? Menga labini hozir men sizga boshqa narsani ko'rsatib chiqdingizmi? Nimaga yetabdan beri po'xtashini qilyapmiz? Ha, bo'xtishidan boshqa narsa yaramagandan keyin qilasanlar-da. Qilmaymiz, jonimga tegdi. Sassiq bo'lsa ham qilasanlar. Qishda istib o'tirishni bilasanlar sandalda hammang. Aka, botoks qilib tashlaylik. Akalar, singlimizni xafa qilishdi. Yana ulgurmading. Nuqul bizlarni oldi o'rtashaveradi. Hajat solishga. Ajat kayfda ana. Dadajon tort pishirdim. Ona qizim, raza shirin tort pishiradi-da. Akalarni ko'rmading? Yeb ko'ring, ko'rmadim. Raza shirin aka, o'zing yeyver, akalang qayda-ku? Yeng dedim. Ona qizim, erkaliging yoqmaydi-da. Loydan ham shirin chiqargan tort 3 kundan beri loy yeyapman. Ashmasin. Nima uchun men qilishim kerak? Sen ishing bo'lgan aka, o'zing tozalasan-da. Bu solishga emas. Kim qildi unda? Opa, choshimni o'rib qo'y. Opa, aka bo'ladi. Aka cho'chib o'rib qo'y. Yasamga tegma, nima qiz bola ko'ryapsanmi? Bor o'rtalaringni o'yna. Tur yoqat. Rahmat opa. Arzimaydi. Opa? Haydaymi? Miyani qattig'ini chiqarma, ma'rif, qaytar dunyo ko'rasan hozir. Opa. Oltiga yuring, oltiga. Oltiga? Qala yedingmi sen ham? Yashavar o'lim. Ye, Shahlobek, sen qayda urganding bu o'yinda? Yo'q, sen urganmagansan, ma'qut.
Senga mana shu yaramasdan o'rgatgan tekin o'g'irlar. Ebe, bugün çığırı çan belli de. Nima qilsam belarsin, qochtiring. Ebe, qochtirama oldu seni. Ebe, o bo'xcha. Shuni shilaman. Yo'qda, seni yo'lingni berkitib, o'qitib tashlashgan qora ranglaring oppoq. Birinchi keyin sportejing bor, to'g'rimi? Ha? Undan keyin mers oling, keyin sen yetib oling. Menga yetib olishdi. Nima farqi bor? Laskalon. Seni o'qitib tashlashgan agar qaytarma qilmasak, mashinang yiq olib ketadi. Keyin sendan itam reklama olmaydi. Qaytarma qilib bering. Hozir. Chiroyligini bunaqa merchaga o'tirgan birinchi lo'li bo'ldi. Qaytarma qiling. Qilolman, men odamlarim chaqiryapman, ebe. Qani qilingni och. Mana shu merchaga ko'zingni yem. Umuman poylama. Agar poylasang, umuman poylama. Poylasang umuman o'tmaydi devor. Tushundingmi? O'zi zo'r belopdi-da bu. Ana belopdi. Shunday zo'r belopdi. Ebe. Billi ana böyle ket ana. Köf suf ana bittada yiqildim. Ko'ryapsanmi? Rahmat kattakon. Endi xizmat haqqim. Mana sizga qo'l haqqingiz, rahmat. Ebe 2000 mi? Ha? Sanga savol, 2000 ni bumaga beradimi? Yo'q, lekin Nimaga bo'lmasa menga beryapsan 2000 ni? Bilasanmi men qanday bir lo'liman? Shalo, ofishil lo'liman. Kimlar menda baxtini o'chirmaydi? Feyz Normatov erga ketyapti. Baxtini ochganim uchun. Shahlayjonova degan bloger eshitganmisan? yo'q, tanimas ekanman. O'zi unaqa taniqli qiz bas. Qarachadan kelgan bir menga o'xshagan bir qiz. Uni ham baxtini maoshda berga tegib ketdi. Voy, men ham baxtimni ochib bering. Beli tamam, saqqosini to'laysan. Qachon keladi shahzodam? Shoshilma. Shoshilgan qiz erga yo'lchima. Hozir seni chaqiradi. Zebo, ketdingmi? Voy, umidga kelgan shahzodam. Nima? Meni baxtim ochib ketdi, ana ular. Qo'ldagi pulni sen berding. U mashinani mendan ham pul olgan. Bor, buni ol. Tövbe. Umrimda bunday lift ko'rmaganman. Bir haftaga birgacha kelmasligim kerak. Kamina shalodan ehtiyot beringlar. Nimalar tayyorladingiz bugun? Siz yaxshi ko'rgan tvorogli pirog kiyingiz alishtiring. Solyapsanmi? Men senga. Aha. Rahmat. Hozir pulingizga qo'shib qo'yaman. Bu senga. Tushundim, pulingizga qo'shib qo'yaman hozir. O'zingni ehtiyojlaringga kiyim ol, xohlasang oyoq kiyim ol, xohlasang dazmol deyatding, dazmol ol. O'zingga beryapman shaxsan. Amanga. Nima ish bilmayman endi hozir. Rahmat. Pulim ko'p bo'lsin, ha? Pulingiz ko'p bo'lsin. Menga beribsiz, sizga ko'pgina bo'lib qaytib kelsin. Har oy mana shunaqa xursand qilib turavering. Lekin men bu pulni hozir bitta chiqqanda yo'q qilaraman. Shuning uchun bundan ko'proq pullar berishga harakat qiling. Va shunaqa gap bor. Ayol kishining rasxoti qancha ko'p bo'lsa, erkak kishi shuncha ko'p pul topadi degan joyi bor. Shuning uchun men rasxotlarim katta, siz ham ko'pgina pullar toping. Menga beribsiz, rahmat kattakon. Siz yaxshi ko'raman, baxtli bo'laylik. Pul uchun rahmat. Yig'ib qo'ygan pullarimga yana qo'shib qo'yaman. Nimaga? Yig'ib qo'ygan pullarimga qo'shib Sen qo'yaman. qattiq yig'ib qo'ygan puling bor. O'shani ham so'rang. Keshbek-peshbekdan yig'gandirman. Bor, olib chiqib ko'rsatchi menga tez. Qayerda puling bor sen? Tushunmadim. Bor, olib chiqib ko'rsat menga pulingni. Men pulingizni oling, keshbekimni pulini hayotda bermayman sizga. Ha, aytgancha, tvorogni pulini bering. Siz uchun tvorog pishirganman. Tvorog uchun. Tvorog qimmat. Men qancha mehnatim ketib, asabim ketib, mehrim ketib pishirganman. Bu pul kam, yana bering. Hazillashyapman. Bu senga, o'zingga. Men hazillashganim yo'q. Sevgilim, ah meni sevgilim, o'zing meni shikalatdan chiqqan sevgilim, ana.
Hammaga salom do'stlar. Nima deyishni bilmayman, hayajonlanyapman. Xullas, bugun turmush o'rtog'imga mana shu telefonimda sovg'a qilmoqchiman. Chunki to'yimiz bo'lgandan buyon faqat ular menga sovg'a beradilar, faqat ular menga e'tibor qaratadilar, lekin men hech narsa olib bera olmadim. Shuning uchun bugun shu telefonni bermoqchiman. Juda hayajonlanyapman. Nima deyotganlar? Keyin hamma qizlarga, o'sha hamma ayollarga, turmush o'rtog'iga telefon sovg'a qilish nasib qilsin. Ketdik, reaksiyalarni ko'ramiz. Manganmi? Bekor qilsan-da. Telefon yaxshi edi-ku. Bechora men bergan pullar to'plab telefon oldingmi sovg'a qilish uchun? Молодец. Bir xilda bo'lib ishlataveramiz, qara. Yana sovg'a. Kirdikka? Ahlo bir yo'l Rossiyaga biletdan qo'shib olib kelibsan-da? Bizni sevgimiz boshqacha. Salom, azizlar, hozir erim bilan birga raspa-to'pga chek qilamiz. Hop, birinchi o'rinda zakaz qilgan narsam. Sumka zakaz qilganman, hozir. Nima kulasiz? Xuddi mana shunaqa kichkinasidan bo'lsin deganman. Mana shunaqa katta korobkada kichkina sumka keladimi? Endi o'zlarini muammosi. Mana shunaqa kichkina sumka zakaz qilganman. Shunaqa moda yo'q hozir, mana qarang mana. Mana. Ha, bo'pti, buni ku kiydirib yubordingiz. Bunda nima bor? Bunda estetik qoshiq bor. Oshxonamizda chiroyli ko'rinib turadi deb, men korishniy qoshiq zakaz qilganman. Mana qarang, qanaqa chiroyli. Nima kulasiz? Birinchi ishlatib ko'ray deganman. Estetikniy qoshiq plastmassadan bo'ladimi? Plastmassa emas bu, qani plastmassami? Temirda shunaqa bukib olasanmi? Bo'pti, hop o'zingiz ko'raylik-chi, nima zakaz qilgan ekansiz? Mana siz zakazingizdan kelmadi. Oching. Men endi uyimda kompyuterim klaviaturasi buzildi, shu klaviatura zakaz qildim. Qani? Oching mana. Mana. Ya, sen tushunmading. Menga qara. Qani? Bermanaqa klaviaturamiz korobkasi yo'qolgan, o'shuning uchun o'rniga korobka zakaz qilganman. Nimaga otib olsin korobkani? Og'izda yoping, karvonsaroyda yoping. Bilib bilmasdan, tushunmasdan, yeb qo'yib, narsa zakaz qilib o'tiribsizlarmi? Necha marta aytganman senlarga, 11 kutlaring deb. Oy, o'zi nima edi 11? Shu noyabr kirmasdan beri 11 deysiz, 11 bolajonlarim. Xitoydagi eng katta shopping festival bo'lib, 1688 Taobao, Tmall, yirik saytlarda 90% gacha chegirmalar bo'ladi. Aynan Saxiy Market orqali ushbu chegirmadan foydalansa bo'ladi. Xitoydan uygacha yetkazib berish mutlaqo bepul. Aynan o'sha kuni eng faol xaridorlar uchun notebook, televizor va qimmatbaho sovg'alar o'ynaladi. Saxiy Market nima o'zi va qanaqa qulayliklari bor uni? Saxiy Market bu o'zbek, rus, ingliz tilidagi ilova bo'lib, bundan tashqari to'lovlarni Uzcard Humo bilan amalga oshirsangiz ham bo'ladi. Saxiy Market ichida sun'iy intellekt ham bor. O'zi tovarlar tahlil qilib beradi. Butun O'zbekiston bo'ylab barcha viloyatlarda filiallari bor. O'qituvchilar uchun maxsus xizmati bor. Narxlari ham ulgurji narxda. Yetkazib berishda esa maxsus tariflarda hisoblab berishadi. Kamigacha Saxiyni o'zida tirikchilik qilib tashlasang bo'ladi, bolam. O'zini marketplace-ga tovarlari joylab sotsang bo'ladi. Hech qanaqa ortiqcha hujjatlarsiz. Kamiga tovar o'zingda turadi va Saxiy Marketdagi buyurtmalarni bitta tugma bilan sotuvga chiqarsang bo'ladi. Tushunarli bo'ldimi? Endi faqat mashinadan zakaz qillaring. Kechirasizlar, zakazinglar almashib qolibdi. Aytdim-ku, meniki almashib qolgandi. Mashinaga to'lov qiluvdingiz, mashinangiz ketdi-da. Oyjon. Ko'p yashang. Baxtli bo'laylik. Bo'pti, men bozorga ketdim. To'xtang, men ham boray. Bo'pti, yur ketdik. Yo'q, assalomu alaykum. Va alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshidan oldingizmi? Yaxshi. Biz bozorga borib kelamiz, a? Ehtiyot bo'linglar. Do'da, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat. Biz anaqa bozorga borib kelamiz. Kelishingdan nosot kel.
Ha, kuyov bola. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tinchmisiz? Biz bozorga ketyapmiz, ishlama kerak emasmi? Naski yirtilibdi, naski ol. Yaxshimisizlar? Ovsada ishlar yuboraverasizmi? Bor yupchaq. Xo'p. Yur bola. Assalomu alaykum. Choy damlavorsin kelin. Bor, choydamla. Hozir mana. Bo'lsin-chi. Aka qilmayman, choy so'rashni ko'rdingiz-ku? Xolajon. Ha, yoshlar qayerga ketyapsizlar? Yashang. Sen bilan ko'chaga chiqish qiyin-a? Endi yangi kelinlik shu-da. Voy, pulim narishonchimda qolib ketibdi-ya. Hozir kelaman. Sen kirma. Hozir hammaga boshqatdan salom berib chiqishing kerak. Unda peymegan to'laveramiz. Peymanda ham bor. Amanda peymaga podpiska bor. Nima farqi bor ikkovsi bir xil narsa-ku? Ha, yo'q. Payme Plus obunasida 1% gacha cashback bor. Cashbackga boshqa imtiyozlardan tashqari Yandex Plus, Yandex Music, Kinopoisk, Books va full cashbacklari ham bor. O, zo'ru. Ketdik unda. Bo'laqa, shahlo bo'laqa. Voy! O'sha qorong'i ham tushib bo'pti sen bilan ko'chaga chiqaman deguncha. Voy, ozib-yozib bir ko'chaga chiqamiz deganimizda qarang. Ha, qo'shni salom qilmaysizmi menga? Nima emas, kelin salom qilishim kerak. Kecha yangi kelin oldingiz, o'sha kelin salom qilsin. Gareja bo'layapsa, kelin salom qilaverib tavba qildim. Kelin qarisiz. Labiyojon. Voy, xo'p, boraman mana. Bu qiz bizda bir dona, berib bor mehrini, bu bolada parvona. Endi qaranglar-da buni. O'zi men bu gap rost ekan. Ayol xato qiladi, erkak urushadi, ayol xafa bo'lib yig'laydi, oxiri erkak kechirim so'raydi. Teskarisi, erkak xato qiladi, ayol xato qilganini yuziga soladi, yig'laydi, xafa bo'ladi. Unda ham erkak kechirim so'raydi, lekin batta men qanaqa xato qildimki, men sendan kechirim so'rashim kerak. Nimaga tushimda boshqasi bilan yurib ketasiz? Mana aytdim-ku, tushida yurib ketgani uchun hozir men aybdorman. Nimaga yurib ketasiz? Nimaga xotinim bor demaysiz? Tushing ekan, tushingda ham narsa kiradi deb yengaman demang. Tushimda bo'lsa ham kirmay aytishingiz kerak. Mana men uylanganman deyish kerak. Men kechqurun yechmay uxlayman ko'zligimda. Nimaga aytish qiyinmidi shuncha, ha? 2 oylik kelinchakni xiyonat qilasiz. Uyatsiz. O'zingni tushingni o'zing hal qil, meni aralashtirmasdan. Yo'q, tushimda siz xiyonat qilgansiz. Mana 2 oylik kuyovda ahvoli. Qanaqa vaziyatdaman mana qaranglar. Buni tushida xiyonat qilgan bo'lsam, men qanday hozir ligrilovka qilaman? Tilingizni ham ligrilovka qilmay qoldingiz-ku xiyonat qilganingiz haqida-da. Qanisiz? Mana o'zingizni ham taqlagansiz. Alg'iyotgan. O'joyga aytib beraman. Nima qilay hozir? Yana